Kutib oling, O'zbekistonda ilk bor yangilangan Haval H6. Narx, sifat, dizayn bo'yicha barcha Xitoy avtomobillarining kushandasi bo'lgan Haval H6 avtomobilimiz 1,5 turbina motor va 143 ot kuchiga ega. Balandligi 1 metr 86 santimetr. Uzunligi 4 metr 63 santimetr bo'lgan Haval H6 haybati bilan ko'pchilikni cho'chitib qo'yadi. Avtomobilning salon qismi tabiiy eko-koja bilan qoplangan. Qulay va zamonaviy uslubda joylashtirilgan uzatmalar qutisi richagi, ayniqsa bar qismiga keladigan bo'lsak, eng nozik dizayn, simsiz quvvatlagich, podstakannik, maket asosida qurilgan 360 gradusli kamera, tezlikni yanada namoyon qiluvchi head-up display, 4 faslga moslangan 4 xil rejim, ehtiyotkorlikni his qildiruvchi slipovoy zona, night paket disklar, ovoz kuchaytirgich, subwooferdan va 7 ta dinamikdan iborat akustik sistema, 10,6 dyuymlik katta monitor va panorama tom. Ushbu Haval H6 avtomobilini Haval Qarshi avtosaloniga kelib, boshlang'ich 25% to'lov bilan bittagina pasport evaziga xarid qilishingiz mumkin. Barchangizni Haval Qarshi avtosalonimizda kutib qolamiz.